Birinchi logotipimiz rangi qizil. Korzinka. Yo'q, shoshmay tur ya oxirigacha. Uchta кольцо si bor. Ikkita кольцо si rangi sariq, bittasiniki oq o'rtada. Yaqinda rebrending bo'ldi. Shrifti sariq. Havas. Yo'q, orqa rangi такой фиолетовый bo'lgan. И mana bunaqa волна bo'lib ketgan. Topib qo'ydilar Maxi. Milliy brend. Rangi yashil. Texnik ishlab chiqaradi. Artel. Artel. Unchalik oson qilib yubormangda, uncha qiynalaylikda. Bu brend 1996-yil ochilgan O'zbekistonda. 96-yil. Evers. Yo'q. Eversdan ancha oldin, 20 oldin ochilgan. Juda taniqli. Rangiga qarab bittada bilasizlar. Juda taniqli. Lokatsiyalarni egallashda ham chempion. Safia. Yo'q. Yo'q. Yo'q, rangini aytsam hozir topib olishadi. Qanaqa sohada hech bo'lmasa haligi qandolatmi yo boshqami ishlab Retail chiqarish? sohada. Retailda Korzinka. To'g'ri.